Jonimiz bu tanni tark etib ketar. Ikki g'isht go'rimiz ko'zin berkitar, keyin boshqa go'rga g'isht qo'ymoq uchun bizning tuproqlarni ezib loy etar. Mastni ta'na qilma, ichmasang sog'ar, g'iybat doston qilma, bo'lma hiylagar, kekkaya ko'rma hech, may ichmayman deb, sening qilmishlaring bundan beshbattar. Ming ishni to'g'ri qilsang ham benuqson, odamlar bir xato topishar hamon. Barra go'shtni qo'ysang nokas yoniga, taxir deb kavshaydi.